Assalomu alaykum, qadrdonlarim, barchalaringizga hurmatli, yaxshimisizlar? Sizlarga noyabr oyida go'zal bog'chani ko'rsatishlikni kichik obzor qilishlikni niyat qildim. Bugun Sayyidul Ayyam Hajjul Masakin, juma kuni bo'lishiga qaramasdan havo go'zal. Bugun juma kuni bo'lgani uchun masjiddan baland qilib Qur'oni Karim tilovatini qo'yib qo'yishibdi. Qoyil qoldim. Mana masjidimiz minorasi. Mana shu masjid minorasi. Masjid hovlisida insonlar bor. Birpasdan keyin, 1-2 soatdan keyin salotul juma namoziga boramiz. Mana Bangkokda mashhur ko'prik ekan. Kechasi bu svetit qiladi. Разноцветный rasvetkalar bo'ladi. Xuddi Koreyan tomiday bu yer ham ochiq hovli ekan. Mana qaysi daraxt ekan, limon. Chirdagimiz deymizmi, tomimiz deymizmi, bog'chamiz deymizmi endi. Haligiga to'la gullarga. Shuni bir obzor qilay dedim mana. Ajoyib gullar. Limon daraxti ham bo'lishi mumkin. Havasim ketdi. Kiraydigan tor. Gullarimiz. Obzor mana bu gul rosa xushbo'y ekan. Mazza. Xushbo'yligi ajoyib. Gullar ochilib, pastda ham juda ham ko'p gullar bor ochilgan. Subhanalloh, bihamdihi, subhanalloh, astag'firullah. Ko'k sulton daraxtchasiga o'xshab ekan. Lekin ko'k sulton daraxtiga o'xshagan. Subhanalloh, bihamdihi, subhanalloh, astag'firullah. Bular nafis gul qanday ekan, qani? Lolaga o'xshar ekan. Qur'oni Karim tilovatini eshityapsizlar. Mishar Rashdini o'qiyaptimi? Yoki bo'lmasam Sudaysmi? Sudays o'qiyapti. Alloh alam, Sudays tilovatiga o'xshaydi. Al-Hafiz min Masjid al-Haram Shayx Sudays au Mishari Rashidin. Birinchi Shayx Abdulbasit Abdussamad hazratlarim deb o'yladim, yo'q. Shayx Abdulbasit Abdussamad Misrlik hafizlar. Tilovatga o'tdilar, tilovat tugatib amr ma'rufga o'tdilar menimcha. Mana bizni gullarimizdan ekan, o'rto'si gullari bor. O'rtasida shunday gul ko'p. Mevalisi ham o'sadi, mevalarni olib yesdik. Gulchani qarasin. Hovli to'la gul, subhanalloh. Shunday qilib hordiq chiqarib o'tiradi. Mana bu joy esa meni joy namozim, masjidim hisob. Bu yerda namoz o'qiganda xuddi shu joyda ibodat qilaman. Muqaddas qiblamiz to'g'rida. Chunki bu yerda joy namoz to'shamas ekan, tosh ustiga ibodat qilar ekan, toshda o'zi iliq. Shu sababdan. Mana yerda xurmo daraxti ham bor ekan. Aravachani oldi mana. Xurmo daraxti nomi. Nima, levyomi? Limonmi? Subhanalloh, limonga o'xshar ekan. Chungili bo'lib ketibdi. Shunday qilib zamzanglar o'lkadan barchaga. Salom, yaxshi kayfiyatlar tilab qolaman. Qishda sovqotsalar, sizlar ham issiq o'lkaga marhamat qilinglar. Bitta maykada yurasizlar, menga o'xshab hozir bitta maykadaman. Men maykada mana amaki esa butun ichinib olibdi mana. Bu kishi ham shu yerda turistda. Ishtonchada o'tiribdi. Maykani ham yechib otib yuboribdi. Issiqlik qilgandan demak. Haqiqatdan issiq. Hozir 28 mi 32 daraja. Quyoshni ostida bo'lsa yana qizib ketadi. Mana bu yer mana bosib ko'rasan, issiq. Iliq haqiqatdan. Barchaga yaxshi kayfiyatlar tilayman. Sizlarga ham hafiz bo'lishlik, juma kuni go'zalcha Qur'oni Karim tilovat qilishlik nasib qilsin. Заодно menga ham nasib qilsin. Shayx Sudays Mishar Rashidi va Shayx Abdul Basit Abdus Samadday hafiz bo'lib Qur'oni Karimni to'g'ri tajvid bilan go'zal shirali tilovat qilishlik nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. حسبي الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. على الله توكلت، على الله توكلنا. Amr ma'ruf tugatdilar. Jumaga harakat qilib g'usullaringni olib kelaveringlar dedi shekilli. Tortinmasdan, shoshilmasdan. Bitta ijobat qilamiz unda. Aytganingizdek shifolik bo'lsin deb bugun juma g'usulini qilib, ertaroq masjidga borib avvalgi saflardan o'rin joy olamiz. Mana endi tilovat boshlandi, alhamdulillah, qaranglar. Ana yerga oldingi Mercedes bor ekan, qo'yil hovlida ko'rib qoldim. Allohumma inni Mercedes buyursin, soatni menga ham nasib qilsin. Mana klassika 70-, 80-yilda Mercedeslar turibdi ekan, qarangizlar. Juda ham go'zal, muhtaram, o'z davrini qiroli, o'z davrini sultoni bo'lgan mashina bu Mercedes-Benz 65-70 yilda Mercedeslari. Muhtasham bo'lib turibdi haligacha. O'sha davrda Mercedes, subhanalloh. Mercedes bilan o'zgarmas buqaday bo'lib turibdi mashina.